güzel. Dünya güzel ne çünkü onda senin bilen biz varımız daim. Onda adam kalmagan künde başlanacak kıyamet kayım. Güzel etmiş dünyanın adam, adam bilen güzeldir alem dediler. Assalamu aleyküm. Kongilden kongilge korsatuvumuz yana eferde. Men içtimai tarmaklardan bir videonu kurdum. Torsun etsem hayratlandım. Nafakat hayratlandım. Gururlandım. Hatta ki gözümden yaş geldi. Neçe yıllar o sanatı bilen bizni o'ziga lol qoldirgan Hind diyarını hozirgi kunda bir o'zbek oilasi o'zining sanatı bilen mahliyo qilib kelmoqda. Qarshi olamiz Havas guruhi. Madhingni kuylay vatan sensan quyoshim Qo'llarim ko'ksimdadir ta'zim etay poylaringa Madhingni kuylay vatan sensan quyoshim Mehribonim sen o'zing boshlarimni silagan Qalqonim sen o'zing o'zbegim Yana bir bor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Rustam aka, Matlibaxon. Havas guruhiga havas qilsa arziydi, ilohim ko'z tegmasin. Avvalambor assalomu alaykum. Katta rahmat deymiz shu ko'rsatuv ijodkorlarga, ayniqsa sizga. Salomat bo'ling. O'zingiz haligi san'atkor bo'lganingiz uchun juda ham e'tibor bilan bizni oilaviy havas guruhini hurmat qilib shu joylarga taklif qilganingizdan juda ham boshimiz ko'kka yetdi. Katta rahmat. To'g'ri aytasiz, endi qanaqadir yutuq tagida juda katta mehnat yotadi. Buni albatta sizga o'xshagan san'atkorlar yana ham chuqurroq bilasiz, chunki o'zingiz oilangizda qancha san'atkorlar tarbiyalayapsiz. Endi bizi ota-onalarimiz o'rgatgan bir o'g'itlar borki, farzandlarni Alloh bir qandaydir sizga omonat qilib beradi. Shu omonatga xiyonat qilmagan holatda e'tibor qaratish kerak. Kerak bo'lsa har kun, har daqiqa qancha ko'p e'tibor qaratsangiz, demakki keksaygan paytingizda yoki siz o'tib ketganingizdagina ham ular e'tiborini to'xtatmaydi. Albatta rahmat olib keladi deb o'rgatishgan. Shunga amal qilamiz. Mana hozir siz aytdingizki, bitta mana shu rolikni ko'rib, qalbimdan bir g'urur tuyg'usi, faxr tuyg'usi, hatto ko'zlarimga yosh keldi dedingiz. Bu narsani men har kun his qilaman, har kun boshimdan o'tkazaman. Mana oddiy bitta ona farzandini maktabga berib, maktabida o'qituvchisi rahmat, shunaqa farzand tarbiyalaganingiz uchun desa qancha xursand bo'ladi. Shunda farzandlarim orqasidan rahmat eshityapman deb juda ham quvonaman. Buning uchun men avvalambor adasiga qolaversa farzandlarimga mingdan ming rahmat aytaman, minnatdorman. Mana shu sizning qilgan mehnatlaringizning mevasi har bir ota-onaga Niyat qilgan bo'lardim, har bir ota-onaga farzandlariga o'sha berayotgan mehrini yuz chandon qaytishini. Qahramonjon mana ham sozanda, ham xonanda, ham mana konservatoriyani magistrlarini ham tugatib, mana hozirgi kunda ham kitobi ham chiqdi, Rustam aka. Tabriklasak bo'ladimi? Tabriklab qo'yamiz. Bu yerda asarlarim to'plam yig'ilgan, o'sha o'qish davrida yozgan mana bakalavr hamda magistraturada yozgan asarlarim to'plami. Ustozim Oydin Abdullayev hamda Mirxal Mahmudov professor ustozlarimga mingdan ming rahmat deyman bular yordamida. Hamda yana bu kitobni yana bir ajoyib tomoni shundaki, buni homiylari Hind do'stlarimiz bo'ladi. O'shaning uchun ularga ham kattakon rahmat, shunaqa qo'llab-quvvatlab mana O'zbekiston hamda Hindiston ham do'stlik aloqalariga bunaqa nima deydi, juda ham yorqin do'stlik ko'prigi qurishgani uchun 400 dona chiqarildi va butun O'zbekiston bo'yicha
hamma san'at maktablariga bir donadan tekinga tarqatdik. Natijada bir kutilmaganda shunaqa ajoyib kitob bo'ldi. Chiroyli mahsulot. Bu masalan asr necha yillar masalan farzandlarimizga xizmat qiladi bu kitob, xudo xolasa. Bu boshlanishi bar davom bo'lsin. 2019-yil 3-iyul kuni Parvoz zavqi kitobini kompozitorlar va bastakorlar uyushmasida taqdimoti bo'ldi va o'sha kuni kompozitorlar va bastakorlar uyushmasiga rasman Qahramon G'ulomjonov a'zo etib tan olindi. Kengash buni a'zo qildi o'shanda. Rustam aka, mana oilada farzandlarni to'g'ri yo'ldan yurishi uchun, albatta farzandlar yaxshi komil inson bo'lishi uchun oilada har bir insonning o'zini o'rni bor, otaning o'zini o'rni bor. Bo'lish kerak. Onaning o'zini o'rni bo'lish kerak va o'sha ota-onani birgalikda o'sha ham fikrligi ham katta rol o'ynaydi, shundaymi? Albatta, albatta. Masalan, siz san'atkor bo'lishni xohlasangiz-da, Matluboxon bilan shifokor bo'lishni xohlasa. Masalan, unda qiyin vaziyat bo'lib qolardi, shundaymi? Endi shunaqa bir qadimdan haligi hikmatli so'zlarda aytilganki, aqlli kishi qanaqadir bir yomon vaziyatga tushib qolsa, chiqib ketish yo'lini biladi. Lekin dono odam shu vaziyatga ham tushmaydi, chunki u oldindan reja qiladi deganda, masalan, o'sha turmush qurishdan oldin o'zi niyatlarim bor edi, farzand ko'rsam shu san'atkor qilaman deb. Shunga nima deydi? Bo'lajak mani umr yo'ldoshim ham san'atga o'ta nima deydi? Muhabbatliligini qidirib topilgan. Rustam aka ham diniy ham dunyoviy ilmlarni chuqur egallagan insonlar, o'sha ko'p hadislar o'qiganlari uchunmi, ona madrasadir degan hadisni qanaqadir bir oilamizda ustun qo'yarlar. Mana sen qanaqa tarbiya bersang, bular shunaqa ketadi. Sen qanaqa ilm bersang, shunaqa ketadi. Men ham o'zimni tarbiyalab shunga harakat qilganman-da. Albatta, to'g'ri yo'naltira olganingiz uchun avvalo sizlarga rahmat. Sog' bo'linglar. Men Shahnoza xonim, qahramon muzgan, sana muzgan bo'lasan, bu yer qo'shiq aytgan, hammamiz ansambl bo'lishimiz kerak deb bo'lganmi shunaqa narsa oilalarda? Kichkina paytimdan esimni taniganimdan bilaman, aka jonim pianino chalsalar, men xalaqit berardim nuqul. Keyin o'tqizib o'zlari o'rgatardilar. Shu bilan Gler musiqa maktabiga o'qishga qabul qilindim. Undan so'ng adajonimga havas qilib, rasm chizib Respublika rasmlik kollejiga o'qishga qabul qilindim. Bu yerda tarixiy liboslar bo'yicha o'qidim va undan so'ng san'atshunoslik fakultetiga Komoldin Behzod nomidagi Milliy rasmlik va dizayn institutiga qabul qilindim. Hozirda 4-chi bosqich talabasiman. Mana, oldin yigitlarga 40 hunar oz deyishgan bo'lsa, hozir qizlarga 80 hunar oz degan bo'laveradi. Ham rassom, dizayner, ham chiroyli sozanda, ham xonanda ham qolaversa, shunda chiroyli oilani bekasi, chiroyli farzandni onajonimiz Iloyim ko'staymas. Mana Dostonbek, kelajakdagi rejalar. Kelajakdagi rejalar juda ham ko'p. Shu havas guruhi bilan hamma kerak bo'lsa, shu hamma davlatlarda konsertlar qo'yishni xohlayman. Shu niyatim shunaqa kelajakda. Hamma butun dunyo taniydigan artistlar bo'lib. Keyin yana bir niyatlarimdan bittasi bir dodamni bir o'rtoqlari bo'lardi, juda ham yaqin Turdal aka degan. Shularni do'stlariga juda ham havas qilardim. Ilohim, mana shunaqa do'stim bo'lishini ham xohlayman. Ilohim, mana juda chiroyli. Lekin Dostonbek insonni do'st ko'p bo'lmaydi. O'rtoqlar tanishlar ko'p bo'lib, do'stlik juda ham do'st tanlashda adashish kerak emas. Yigitlarni yutug'i Rustam aka, yaxshi kasb egasi bo'lsa, yaxshi umr yo'ldoshi topsa, hamda yaxshi do'sti bo'lsa, baxtli bo'ladi. Ilohim, sizlarga ham xuddi mana shu dodangizning yo'llarini berib, yaxshi do'st toping. Yana ijodiy rejalar, akaga o'xshab kitob chiqarish. Konservatoriyaga xudo xohlasa shu kompozitorlik bo'yicha ketmoqchiman. Akam yo'llaridan kitobga chiqazib, o'zimni skripkaga nima deydi? Skripka kuylarini yaratib, konsertlarni yozmoqchiman. Ilohim, niyatingiz bo'lsin. O'zi bu konservatoriyaga kirishga yo'llanma olgan, xudo xohlasa. Grant yutganda, grant yutganda. Respublika bo'yicha birinchi o'rinda. Barakalla. Mana asal qizimiz Robiyaxon. Robiyaxonni endi bularni tanishtirish hojati yo'q. Sababi ilohim ko'staymasin. Shu kunga qadar qilgan har bir mehnatlari har doim ijtimoiy tarmoqlarimizda ham televideniya orqali hamda gazeta jurnallar orqali doim yoritilib kelmoqda. Robiyaxonim mana bu ham kichkinagina qizcha edi. O'sha qo'liga skripkani men o'zim ham musiqa maktabida o'qiganman, skripka sozida o'qiganman-da. Gler maktabida skripkani ushashidan bilaman. Yuragimdan his qilamanki bu
Xudo xolasa zo'r skripkachi bo'ladi deb. Lekin bu nafaqat sozanda, qolaversa juda ham shirin ovozi bor, chiroyli xonanda ham. Robiyaxon, sizning rejalaringiz qanaqa asal qizim? Men katta bo'lsam rejam zo'r skripkachi bo'lish. Aynan ketdi, ilohim. O'zingiz ham hozir ham yomon emassiz lekin, yana ham a? Buning uchun skripkachi bo'lish. Buning uchun nima qilish kerak bo'ladi? Ko'proq shug'ullanish kerak. Ko'proq mehnat qilish kerak. İlahım omad izi versin. İlahım nima niyatingiz bo'lsa hammasi ro'yobga chiqsin. Rustam aka, oila muqaddasda. Matribaxon, oila muqaddas. Oilani buni hech narsaga almashtirib bo'lmaydi. Chunki oila vatan ichidagi bir asosiy bog'ini hamda insonning hayotidagi asosiy bir hech narsaga almashtirib bo'lmaydigan bir yuragini bo'lagida bu. Yuragi desa ham bo'ladi. Mana shunday oilalar ko'payish uchun ota-ona qanday yo'l tutish kerak? Endi hech kim bu dunyoga bilib tug'ilmaydi. Asosan nima deydi? Ilm o'rganish. Bilmaganimiz ustozlardan tortinmay, ota-onamiz bor, qarindosh urug'lar bor. Qolaversa hozir mahalla komitetlari desak bor. Masalan, mana hoji onalarimiz bor, hoji otalarimiz bor. Endi hali faylasuflar yozishi bo'yicha farzand ko'rilganda farzandni tarbiyalashga urinmagin. Sen farzanddan o'rgangin, sen o'zingni tarbiyalash boshlagin. Ya'ni farzand ko'rganini qiladi. Endi hurmatli tomoshabinlar, monitorga yuzlanamiz. Marhamat. Thank you, sir. Thank you. Spasiba even to the musicians and the family. Bahut acha sangeet aapne pesh kiya aur ye my dear darling, come here. Come here. I'm going to, God bless you. Kya baat hai, sir. This is talent. This is really talent. Rahmat. Mana hammamiz ko'rdik o'sha Hind diyoridagi sizlarning chiqishlaringizlar. Yani bir unutilmaz kun bo'lib qoldi. Biz Rishi Kapoor kelishlarini ham bilmagan edik. O'sha Hindistonda Saini Sohib degan bir katta muzikalni kollej direktori bizni konsert qo'yish uchun o'sha kollejlarga o'quvchilar bilan tanishtirib, konsert tashkil qilgan edilar. Lekin sizlarga syurprizim bor deb qo'yodilar. Shunda keyin konsertni o'rtasida o'tirganimizda hamma turib qarshi chovordi. Rishi Kapoor kirib keldilar. O'sha paytda keyin qahramonam ulan haligi Avaraxon qo'shig'i bor-ku, shuni aytib bordi. Yig'lab videolarga olib tomosha qilib o'tirdilar. Albatta o'sha konsertimiz tugagandan keyin men bilan mami deb hayron bo'lib men bilan salomlashib, bularga sovg'alar topshirdilar xo'jayinimga. Juda ham xursand bo'lganmiz. Bunaqa syurpriz kutmadik. Men O'zbekistonni bilaman, otam yaxshi ko'rgan u yurtlarni. Lekin O'zbekistonlik bitta oiladan 4ta bola hind tilida bunaqa yana mana otamning kinolarida ijro etilgan qo'shiqlarni aytishi juda bu men uchun ham kutilmagan bir sizlarga men syurpriz bo'lgan bo'lsa, menga sizlar syurpriz bo'ldinglar. Juda ham xursandman deb O'zbekiston haqida iliq gaplar gapirdilar. Hatto so'yinib alichlarga sig'maganlardan Robiyani yaxshi ko'rib ketib, qo'lidan to'p qo'ydilar. Juda ham xursand bo'ldim. Sizlarning san'atingizni tan olishi bu katta baxt, Rustam aka. Musiqa san'ati juda murakkab san'at. Bir emas, ikkita farzandli skripkada shunaqa chiroyli xalitdan shunaqa chiroyli chalishadi. Yana bularning orzulari bundan ham zo'r bo'lish ekan. Matibaxon qanaqa bo'lgan? Yig' chalmayman. Jonimga tegib ketdi degan. Yo'q, endi bola-ku, baribir vaqtida qiynalishgan, vaqtida shug'ullanishgan. Endi nima desam bo'ladi? Biz faqat qahramondozgina qiynaldik. Lekin ukalarini, singillarini mana shu qahramon o'zi yo'lga solgan. Sen gapirib ber. Sizlar ustozingiz qahramon ekan bunda. Ha, qani ustoz. Qani? Endi nima deydi? Birinchi mana menda qiynalganman deyshotdi. To'g'ri, men ham qiynalganman paytida. Chunki bola bo'lib ko'chada ko'p o'ynardim-da, juda ham. O'ynagin kelgan. O'ynaganman ham.
Adam tutib kelardi, lekin ba'zida onam tutib kelardi. Zodomda futbol o'ynagan ketib qolardi bolalar bilan. O'sha 4-5 sinf atrofida-da. Keyin bir kuni ustozim telefon qilganlar odamlarga. O'g'lingiz animatsiya qilmayapti, degan shug'ullanmayapti, baholar tushib ketdi. Qarab qo'ying deganlar. Keyin ertasi kuni imtihonim edi o'sha kuni. Keyin men nima kerak bor, musiqa chalib, ham bular rasm bo'lganlar uchun men ham rasmchilikka qiziqqanman boshida. Lekin nima deydi o'sha musiqa ham yoqardi-yu, endi ko'p shug'ullanaversangiz bolaga baribir nima deydi, joniga tegib ketar ekan-da. Keyin shunaqa payt odam kirib menga nasihat qilganlar. Bu seni noning, sen buni yaxshi ko'rishing kerak. Qachonki yaxshi ko'rib mehr bersang, o'sha narsa senga qaytarib mehr beradi. Boy aytgan gapingiz bor-ku. Shunaqa deganlaridan keyin sal ichimda nimadir uyg'onib, keyin nimani pianinani olib latta berganlar-da qo'limga, art buni deganlar, artganman. Tushunmasdan keyin buni o'p deganlar. Mehr berishni o'rgatganlar. Keyin gaplashish kerak. Ha, soz bilan. Soz bilan gaplashish kerak, mehr berish kerak edi. Onangni qanaq quchsang, shu pianinni ham shunaqa quch desa, bu yosh bolaga baribir u paytda erishtirilgan. Lekin keyin mana sahnalarga chiqib, xalqaro tanlovlarga borib, o'sha muxlislarning olqishini eshitganingizdan keyin o'zingizda o'sha yana ham nima deydi, ishtiyoq ko'payib ilhomlanar ekansiz-da yana ham. Albatta. Bekorga emas ekan. Demak, san'atkor shu uchun yashar ekan. Albatta. Muxlislarni orqishi uchun, kimgadir sizni foydasi tegayotgani uchun xursand bo'lib yashar ekansiz-da. Albatta. Shu narsalarni keyin mana otam bergan menga bergan tarbiyalarini mana Doston, Robiya, Shahnozada keyin sekin qo'llaganmiz. O'zimizni ona tilimizda ham juda ham ko'p chiroyli qo'shiqlar ijro etasizlar, lekin qanaqa bu hind san'atiga qanaqa qilsalar mehr uyg'onib ketdi. Bilaman, yoshligingizda yaxshi ko'rgansiz. Matlubaxon orzulari bo'lgan, ha? Toj Mahalga olib borish. Olib borgansiz ham. Bu ham bu masalan orzu qiladigan narsa-da. Lekin mana sizni orzuingiz ro'yobga chiqargan shu sababmi hind san'atiga bo'lgan muhabbatingiz, oilaviy? Yo, nima deydi? Bu e'tibor. Ya'ni biz hindcha qo'shiqlarni haqiqatda o'zbek xalqi yaxshi ko'radi-da bizamiz. Shuning uchun har bir konsertda bitta-ikkitadan nima qilardik? Shuni e'tiborga olib qarangki, Bollywoodda turib Karan Johar haligi o'zini administratorlarga 4 kishini bizni uyga jo'natdi. Toshkentga ataylab Bollywooddan kelishdi 4 kishi. Biz hayron qoldik. Sizlarga ketyapti, mashinaqa deb bizni mana Hind elchixonasidan telefon qilishdi. Biz uyda kutib oldik, juda xursand bo'ldik. Keyin ular aytdiki, shu Karan Johar janoblari Dilhay Hindistani ko'rik-tanlov qilishyapti. Shunga sizlarni YouTube'da ko'rib ataylab oldinglarga keldik. Aniq kontraktga qo'l qo'yib borishingdan aniq qilib o'zimiz kelmasak, jonli kelmasak bormay qolishinglar mumkin deydi. Ishonmasinglar mumkin deganda. 4 kishi keldi. Juda ham xursand bo'ldik, kutib oldik. Keyin biz aytdik, bular haqiqatda ham fortepiano chaladi, skripka chaladi, lekin bular vokaldan darslar olib yoki vokalist bo'lib o'qimaganda. Masalan, shunga bular shunaqa pianino chaladi, skripka chaladi desak, yo'q, ovozi ham zo'r ekan, qatnashdin deyishdi. Shu bahonada ular Ilhom teatrida 2016-yil 3-noyabr kuni konkurs e'lon qilishdi. Dilhay Hindistani qatnashmoqchi bo'lgan o'zbekistonlik xonandalar qatnashsin. Kim hindcha aytsa deyishdi. 220 kishi qatnashdi. Shundan 4 kishi o'tdi. Buning ichida biz guruh albatta birinchilardan, keyin 3 kishi. Endi bular taniqli qo'shiqchilar, endi ismlarini aytish sir saqlanadi. Afsuski ular birinchi turdanoq yiqilib yetta o'tolmay qolishdi. Hindistonga borishdi. Ha, Hindistonga biz bilan borishdi. Keyin yetta 67 ta davlatda 380 ta qatnashchi bor. Afrika, Amerika, endi Rossiyadan rosa ko'p. Mana Belarusiya, boshqa nimalardan. Lekin o'shalarning ichidan bizga oltin disk nasib qildi va 7 yilga kontrakt o'sha yerda qolib ijod qilishimiz kerak. Ne qoyil. Keyin Qahramon magistraturada o'qirdi. Bularni o'qishi bor ina, keyin kechirasizlar, biz qola olmaymiz. U yoqda o'qishlarimiz bor. Keyin albatta kelamiz deb ariza yozib keldik. Ertagilar endi yig'isig'i o'ta olmaganlar. Bular o'tgan, ketaman deydi. Biz o'ta olmaganmiz, qolamiz deyamiz deb u yoqdagilar juda anaqa havas bilan qarashdi. Juda ham yaxshi, Rustam aka, sizlarni oilaviy guruhingiz bilan doim hamkorlik qilib keladigan bir
Sizlarni qadrdoningiz borlar. Ularni hozir davraga taklif qilaman. Qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Aytdim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Marhamat. Marhamat. Xush kelibsiz. Marhamat. Ana, bularni bejizga taklif qilmadik, Rustam aka. Xush kelibsiz. Bular endi bizni oilamizga juda ham mehnatlari ko'p singan. Katta rahmat. Mana xalqimiz oldida ham sizga rahmat deb qo'yaylik. Rahmat. Chunki Hindistonliklarni o'ziga mana 3 yildan beri mana u yoqda 40 dan oshiq konsert berdi, stadionlarda konsert berdi, nishta-nishta to'ylarni o'tkazdik. Endi o'sha joyda agarda bir ilmiy yondashib, bayataga yordam qilib, masalan, o'sha haqiqatda Hindistondagi qo'shiqlarni o'sha talaffuzlari, ularda ham lahjalar ko'p, boshqa 446 ta shevasi bor ekan. Juda ham haligi tillari ko'p. Haligi bitta joydan bitta joyga borsangiz, alfabet ham o'zgarib ketadi. Telugu, Tamil, Malayalam, shularga bular yordam berib, har bitta so'zi to'g'ri bo'lishiga harakat qilganimiz uchun ham ular rahmat deb bizni boshqacha hurmat qilyapti-da. Albatta. Katta rahmat sizga. Hindshunos bilan ishlash bu faqat foydada, ha? Shundaymi aka? Men ham shu havas guruhiga havas qilganman. Havas qilgan odamlardan bittasiman. Ana shu hindshunoslik sohasida bir umr xizmat qilib kelyapman. Ana shu xizmat sohamizdan 5 yili Hindistonda o'tgan bo'lsa ham, biz Hindistonga havas qilgandek o'z yurtimizni san'atini targ'ib qila olmaganmiz. Ming rahmatki, Xudoga ming qayta shukrki, mustaqillik sharofati bilan mana shunday havas nomi bilan, havas qilsa arzigudek nom bilan havas guruhi yetishib chiqib o'zbek tili o'zbek xalqini his tuyg'ularini hind xalqiga yetkazishdi. Bunda bir qiziq narsa borki, bularni men nafaqat Hindistondagi, balki O'zbekistondagi faoliyatlari bilan ham doim qiziqib kelaman. Ayniqsa yaqinda Toshkentda o'tgan bularni konsertlari haqida gapirmoqchiman. Biz kelinimiz bilan taklifnoma olganimizda o'zimizcha o'yladik. Nahotki 2 kunda 2 martalab, demak 2 kunda 4 ta konsert berilsa-da, shunday ulkan zal to'liq bo'lsa. Biz zalga kirib kelganimizda hayron qoldik. Ana shu xalqimizni zalni to'ldirib, ana shu havas guruhini san'atini ko'rishga kelib, biz ich-ichimizdan biz g'ururlanib ketdik. Endi yana bir gapni men aytmoqchiman, talaffuz to'g'risida gapirdilar. Bu talaffuzni biz oliy o'quv yurtida 1-chi bosqichdan 4-chi bosqichgacha har kuni talabalarga biz shuni o'rgatib boramiz. Ana shunda ham ayrimlari talaffuzni o'zlashtirib olishadi, ayrimlari o'zlashtirib olishmaydi. Sababi hindi tili alifbosida tanglayda aytiladigan tovushlar bor. Burunda aytiladigan tovushlar bor. Nafasda aytiladigan tovushlar bor. Bularni o'z o'rniga qo'yib, ashula aytish faqat havas guruhigagina xos deb o'ylayman. Hindistonda har 2 chaqirimda suv o'zgaradi, har 4 chaqirimda til o'zgaradi deyishadi. Mana havas guruhi mana shu har 4 chaqirimda o'zgaradigan tilni ham o'ziga xos xususiyatlarini o'zlashtirib hind xalqiga mana shu yetkazishgan ekan. Bu havas guruhiga men doim aytadigan gapim, barcha havas qilsin. Havas guruhiga ergashsin odamlar va ularning kelgusi ijodlariga muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat katta. Rahmat. Rahmat. Rustam aka, hozir mana aytdilarki, lahjalari ko'p dedilar. Bu oson bo'lmagan bo'lsa kerak o'rganish. Bu baribir nima deganingizda ham har tomonlama o'ylab ko'rsak ham bir bizni nima deydi, ota-onalarimizni, xalqimizni bizga qilgan chiroyli duolari orqasida. Chunki bu Allohdan bo'lmasa bu darajada bo'lmaydi. Bu oson o'rganishi. O'sha siz aytmoqchi, Panjob, Malayalam, Telugu juda qiyin tillari bor. Hatto o'sha nima deydi, yaqinda bir Rotary kompaniyasi juda katta yig'in qilishdi. Oldin 2 yil bo'lgan, tadbir bo'lgan, etdi. 2 yil oldin Abu Dabi shahrida bo'ldi, u yoqqa chaqirishdi. Endi Hindistonni Buxapal shahrida bo'ldi, u yoqqa chaqirishdi. Ular shunaqa kompaniyaki, ularning ofisi Amerikada joylashgan.
Hindistondagi bir favqulodda nimadir sababdan qo'l oyoqsiz qolgan bolalarga ishlaydigan protezlar qo'yadigan bir kompaniya, juda ham katta kompaniya. Endi yetti vrachlar bir 2000 kishi yig'ilgan, haligi joyda qahramon to'xtovsiz 3 soat konsert berdi. Oxirida shu Rotary kompaniyasining direktori shatta chiqib aytdiki, bu qahramonni hozir yangilik aytaman. Qahramon havas guruhi oldingi hayotida hind bo'lgan deydi. Ilohim ko'staymasin. Endi kelinglar o'sha hindistonliklarni og'zini ochib qo'ygan chiroyli qo'shiqlaringizdan biz ham eshitaylik. Marhamat. Tamaka oilangizda yana ikki a'zosi bor. Ularni davraga taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat. Voy ana asal qiz o'tiring Shukrajon. Albatta, nafaqat Havas guruhini a'zosi, ijodkori qolaversa, sizni farzandlaringizda qatoringiz farzandingiz kuyovingiz Shukrajon bo'ladilar. Shukrajon. Shunday. Endi bilasizmi, baxtli inson ekansiz. Baxtli yigit ekansiz. Sababi
umuman hozirgi kunda bir yaxshi oilaga kuyov bo'lish, yaxshi oilaga kelin bo'lish yoki bir kelajagi porloq o'sha umr yo'ldoshi topishan bu ham bir baxtdi. Shunday. Baxtingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Kuyov bo'lamiz, o'g'limiz. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalishga qo'yiladigan hamma kliplarimiz bormi, konsertlarimiz bormi? Mana shu Shuhratjon birgalikda do'stlari bor, Orifjon Fayziyev, o'zimiz ukamizdek qadrdonimiz bo'lib ketgan. Shu ikkalalarining mehnatlari asosan. Ana, eng katta ish qilar ekanlar. Albatta, albatta. Charchab ketgan paytingizda qattana qo'shilib qoldim demaganmisiz siz uchun? Yo'q, yo'q, bunaqa fikr bo'lmagan. Bo'ladi-ku endi, masalan siz yetti uxlab tushingizga kirmagandir, balki bunaqa san'atkorlar oilasiga kuyov bo'lish. Endi bu hayotda bu. O'zimni qiziqqa yaxshi ko'rgan soham, juda ham yaxshi ishlaymiz biz. Juda ham, demak, joyiga o'z vaqtida Inova televideniya rejissurasini bitirgan. Qolaversa biz nima deydi, bular turmush qurishdan 5 yil oldin tanishganmiz, birgalikda ishlaganmiz. Bizi butun konsertlarimiz, kliplarimizni Orif bilan birgalikda olib yurishardi. Keyin favqulodda hozirgi qudalarimiz bo'lmiş Shukr akamlar, Salomat opa birga kirib kelib qolishdi bu jon bilan Samarqanddan sovchi bo'lib. O'sha paytda otamiz rahmatlik ham uyda edilar. Keyin shu bilan keyin Shahnozaga sovchilikka kelishgan ekan. Keyin shu gaplari, shu nimalari hozirgi nimasi shundaki, ular bizni tanishar ekan va nima deydi, sizlarga yordamchi bo'ladi, sizlarni yaxshi ko'radi va Shahnozani shu havas guruhidan hech qachon umrbod ajrashmaydi. Kerak bo'lsa nabiralar, nima Shukr akam shunday deganlar, nabiralaringiz ham havas guruhiga qo'shilib, yana havas guruhini kengayishiga biz hali yordam bermoqchimiz dedi. Demak, umid qilamiz, xudo xolasa havas guruhi kengayib, yana ham chiroyli. Mana, xudo xolasa avlod, kelajak avlod. Bular ham bir baxtli san'atkorlardan bittasilar, kichkinagina bo'lsalar ham, bularni o'sha eng mashhur kinorejissyor, ha? Karanjon Xarqotari. Ana, qaraylar, bu ham baxt qarzi chalib qo'yaylik Gulrama xonimga. Endi Robiya oldi maqtanib yurardi. 6 yoshligida Italiyaga borib, skripka yo'nalish bo'yicha birinchi o'rinni olgan Italiyada. Qarang. Xalqaro tanlov g'olib bo'lib, 1-sinfga chiqqan eng yosh 6 yoshligimda chet elga chiqqanman, xalqaro tanlovga qatnashganman deydi. Bu undan oshib ketdi. Bu 6 oyligida borib, buni ham orqada qoldirdi. Juda ham yaxshi, juda ham ilohim katta bo'lsin. Baxtli qudratini qarang-da, Mukarram opa. Mana o'xshatmaguncha uchratmas deydi. Mana Shuhratjon bolamiz ham xuddi bizni bolalarimizga o'xshagan kam tarin, kam suqum, bir og'iz gap sug'urib olasiz-da. O'shaning uchun. Shuhratjon, sizning rejalaringiz kelajakda. Mana hammalarining rejalarini eshitdik-da. Kelajakda rejamiz ko'p, xudo xolasa havas guruhini faoliyatini birga davom ettiramiz. Omadingizni bersin. Rahmat sizga ham. Qaysi oiladagi sog'lom muhit bo'lsa, o'sha jamiyat sog'lom bo'ladi. Jamiyatda sog'lom muhit bo'lsa, bu degani faqat yaxshilik, faqat o'sha oldiga qarab yurish bo'ladi. Sizni shu darajaga yetishingizda albatta eng avvalasi onajonni ham xizmatlari katta. Mana xojonamiz o'tiribdilar. Assalomu alaykum onajon, xush kelibsiz. Alaykum assalom. Assalomu alaykum hammangizga. Namanganning 10 hayitidan alangali salom. Mana turmush qurdik. Xo'jayinim juda ham kamsuqum, aqlli, xushlik kishi bo'lganlar, mana olamdan o'tdilar. Xudoyim bizga 4 ta farzand berdi. Mana birinchi, mana yonimda o'tirgan Dilaromxon o'qituvchi. Ikkinchi bo'lib Rustamjon tug'ildi, mana ko'rib turibsizlar. Uchinchi Dilbarxon ismli qizim bor, Chevar. To'rinchisi mana shu Mahmudjon tadbirkor. Xudoga ming shukr qilamanki, Xudoyim shunchalik farzandlarni berdi. Farzandlarimni orqasidan faqatgina yaxshi gap eshitdim. O'zbekistondagi hamma baxtli onalarning biriman. Hammasi sog' bo'lsin, tanjani sog' bo'lsin, eri xotin qo'sha qarisin. Rahmat onajon.
Mana shunday farzandlarni o'stirib, mana shunday xalqqa yaxshi kunida xizmat qiladigan nevaralar bergan Allohga shukronalar bo'lsin. Siz ham tanijoningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, yana monitorga yuzlanamiz. Aslida navbatdagi ashulamni bobojonimni yorqin xotiralarga bag'ishlamoqchiman. Ijozatingiz bilan. Sen bolam degan babacan, babacan, babacan. Sog'inarım ben sizini babacanım. Nurli yüzüm benim mehribanım. Sonki nefeste hem bolam degen babacan, babacan, babacan. İnsan kimdir bolup hayatta şekillen günüge kadar onu kollagen, onu çunalgen, onge imkan kadar madad bolalgen insanını hiç kaçan unutmaydı. Hiç kaçan. O'zi hayotda yaxshiligim, yomonligim esdan chiqmaydi-da, iz qoldiradi inson hayotida. Lekin sizlarni mana shunday shu darajaga yetishingizda oson bo'lmagan bu. Namangandan kelib, Toshkentda uy-joy qilib, farzandlarni bergan Allohga shukrona aytib, shunaqangi chiroyli masalan manzil makonlar qilib bolalarni voyaga yetkazishingizda sizlarni qo'llagan o'sha aziz insonlarni eslashimiz men o'ylaymanki ham qarz, ham farz biz uchun. Bizga 93-yilda Toshkentga kelganmiz. Ya'ni o'sha ilmiy tadqiqot, san'atshunoslik ilmiy tadqiqot institutiga, u yoqda PEDNUSda Namangan davlat universitetida rassomchilik fakultetini bitirganman va u yerda yarim yil ishlab, bu yoqda ilmiy ish qilish maqsadida kelganmiz aspiranturaga. Shu endi to'g'risi hali Namanganlik bir yigit hali Toshkentni yo'l yurug'i deydimi, nima deydi, juda ham olim. Biz hali televizorlarda ko'rib yurgan odamlar bilan gaplash o'zi bilan bo'lmaydi. Shunga bizga juda ham yaqindan ham ma'naviy tomondan, ham moddiy tomondan yordam qilib, qo'llab-quvvatlab yurgan mana hozir suratlarni ko'rganimiz Turdal aka bizni ham qishloqdoshimiz bo'lganlar, ham dedamlar rahmatlini juda ham yaqin do'stlari bo'lganlar. U yoqda juda katta fabrika bo'lardi o'zimizning qishlog'imizda. O'sha shoy to'qish fabrikasi, Atlas to'qish direktori bo'ldilar. Shu paytlarda menga nima deydi? Madaniyatdan ko'p saboq berganlar. Shu oiladagi bolalar tarbiyasidan tortib, nima deydi? Insonlar, jamiyatdagi boshqa bir insonlar bilan madaniyat, muomala madaniyati, hatto salomlashishdan tortib, masalan, bir og'ayning bilan qo'lingni qattiqroq qilib yaxshimisan deb so'rasang, bir agarda yoshi kattaroq inson bo'lsa, oldiga birdan bormagin. Do oldin yo'talib, do kelganingni bildirib, keyin borganda iloji boricha qo'lingni yumshoq qilib uzatgin. Keyin oldin qo'l uzatmagin. Qachonki kattalar qo'l uzatsa, keyin qo'l uzatgin. Endi juda ham elementlar ko'p, yillar davomida o'rgatganlar bu narsalarni. Lekin mana shu elementlarga e'tibor berish kerak. Har bir inson, to'g'ri, juda ham qarang, bu ba'zida shu yosh yigitlardan xafa bo'lib ketamanki, EBga bir ijodiy uchrashuvlarga borsak, biz yosh kattalarga ham o'zini kuchini ko'rsatmoqchi bo'lib, "Yaxshimisiz aka?" deb juda ham qattiq qo'l qisishadi. Shuni ham endi ularda ham ayb emas. Demak,
o'shalarning ota-onalarim yoki bizga o'xshagan ustozlari o'rgatgan bo'lganda u bola shunaqa qilmasdi deb o'ylab qolaman-da. Shunga Turdal akaga katta rahmat deymiz. Joylari jannatda bo'lsin. Mana Namanganga borganimizda mana qahramon o'zi aytsa, Turdal aka u kishini biz Malla sopadadir deydi. Chunki yoshligimizdan shu ko'rganlari doim erkalatib, mallasi, mallasidir deydi. Shuncha biz Malla sopadadir deydi u kishini. Xudo rahmat qilsin, ilonjonlar jannati bo'lsin. Har o'sha Namanganga borgan edi. Opa-dodamlarning qabrlariga chiqib ziyorat qilamiz. Hamda o'sha yaqin do'stlari, shu Turdal akamlarni ham o'sha sal narroqda qo'yilgan, o'sha yerga borib, ularni ham ziyorat qilib, duo nima qilib kelamiz. Mana doston aytgandek, ularning do'stligi juda ham bir boshqacha edi. Havas qiladigan do'stligi edi. O'shaning uchun bizga ham shunaqa do'stlar nasib qilsin. Iloh, mana qarang, mana shu ota-bobolarimizni qilgan o'sha yaxshi amallari mana shu farzandlarimizga amal dastur bo'lib qolsa, bu faqat foyda, foydadan xoli emas albatta. Men o'ylaymanki, mana doston bekorga havas qilmagan ekan. Ilohim, o'sha yaxshilarning yo'lini bersin, hamda yaxshi do'st, chin do'stlar nasib qilsin, xudo xolis. Turdal aka sattarifi bizga ikkalamiz o'tqizib olib, bir otalarcha qilgan nasihatlari hali hanuz bizga dars bo'lib keladi. Mana Rustamni niyatlari bor. Siz shunga yordam bering qizim deb nasihat qilganlar. Ilohim, mana shunday ustozlarni o'tganlarni hammalarini oxiratlari obod bo'lsin. Yaxshi insondan yaxshi bog' qoladi deyshadi. Mana shu bog'lar sizlar bo'lsangiz kerak. Chunki o'shalar sababchi bo'lishgan. Ilohim oxiratlari obod bo'lsin, qolganlarni salomat qilsin. Turdi alaka Sattorov qizlari o'tiribdilar, Rustam aka. Biroq ulardan ham eshitaylik. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Dadamlarga Rustam aka xuddi o'g'ildek edilar. 2009-yilda dadamlar vafot etganlarida hamma to'plandida, lekin Toshkentda o'g'illari bor ekan deb kutib turildi. Mana shunda hamma qarindoshlar hamma hayron bo'lishdi. Keyinchalik ham so'rashdi, Toshkentda haqiqatda o'g'illari bormidi, bormidi deyishdi. Shunda ha, bor edi, Rustam aka edilar deb anaqa qildik. Haqiqiy o'g'il edilar-da dadamlarga. Bularga kelajakdagi barcha niyatlar kechishlariga omadlar tilayman. O'rningda tursang. Rahmat. Rahmat. Sağ olun size. Qarang, e'tibori qarang. Hurmatni qarang. Bilasizmi, shunaqa faxrlanamanki, men mana shu O'zbekiston farzandi bo'lganimdan. Sababi bizni o'zimizga xos, hech kimnikiga o'xshamagan chiroyli urf-odatlarimiz, an'analarimiz bor. Hurmat ehtiromimiz bor. Mana shu hurmat ehtirom, mana shu bir-biriga bo'lgan bir-birini e'zozlash hech qachon yo'qolmasin. Bu albatta bu oiladan boshlanadi. To'g'rimi Rustam aka? Mana onajon hozir aziz bo'lib yuribdilar. Har bir farzand o'zini onasini aziz qilsin, nasib qilsin. O'sha aziz qilishga ulgura olsin. Ilohim sizlarni ham farzandlaringizni xudo xolasa sizlarni aziz qilsin, mehnatlaringiz rohat bo'lsin. Endi muxlislardan chiroyli savollar bor ekan. Marhamat. Ulug' nemis shoir Goethe aytganidiki, inson ko'ylak kiyayotganda birinchi tugma to'g'ri qadalsa, qolgani ham to'g'ri bo'ladi va ko'ylak to'g'ri kiyiladi degan edi. Agar bittasi noto'g'ri boshqa yo'nalishga ketib qolsa, ko'ylak xunuk qiyshiq bo'lib qoladi va shu bilan biz ma'no izlashimiz mumkinki, birinchi qadam to'g'ri qo'yilgan, mana shu studiyada o'tirgan Havas guruhini 4 ta a'zosi ham Gler musiqa maktabiga qadam qo'ygan va to'g'ri tanlov bo'lgan, natijada mana xalq taniydigan, dunyo taniydigan san'atkorlar bo'lib bormoqda. Qahramon G'ulomjonov bilan biz Gler musiqa maktabida birga o'qidik, konservatoriyada ham oldinma ketin bitirdik, bastakorlikda va musiqa shunoslikda va Qahramon G'ulomjonovni mana bolaligidan birga katta bo'lib bilib shu xislatlari borki, kamtarinlik xislati juda ham yuqori qahramonda. Qahramon G'ulomjonov endi o'sha ijodiy hamkorliklarimiz, mana o'nlab she'rlarimga qo'shiq bastalagan. Endi biza o'sha musiqa shunos sifatida, yosh bir ijodkor sifatida aytishimiz mumkinki, ijodkor bor, ijrochi bor. Qahramon G'ulomjonovni men do'stim, eng yaqinim sifatida shu narsani aytamanki, ijodkorligi yuqori turadi ijrochiligidan ham ko'ra.
Ve mana şu ko'ngildan ko'ngilga ko'rsatuv juda ham uzukka ko'z qo'ygandek bo'pti. Hamma ijodkorlar bu ko'ngilli insonlar hisoblanadi avvalambor. Ve mana şu ko'ngil pok, toza, kamtarin shu o'rinda 2011-yil do'stimga bag'ishlangan she'rim bor. Ruxsat bersangiz shuni aytib bermoqchiman. Kamtarinlik she'ri. Marhamat. Qadim ajdodlardan merosdir azal. Har qandayin ilm ham xulq bilan go'zal. Dildagi dur so'zlar bo'libdi g'azal, san'ati qalblarni lol qilgan do'stim, ijodda kibrni or bilgan do'stim. Oiladan boshlanar har qanday hislat, husn xulq yo'lin shior bilib shart. Bu she'rga ajoyib bo'libsan isbot, san'ati qalblarni lol qilgan do'stim, ijodda kibrni or bilgan do'stim. Yurtga shunday o'g'lon yaratganiga, ishqdan durlar to'kib taratganiga, shukur shukur nazar qaratganiga, san'ati qalblarni lol qilgan do'stim, ijodda kibrni or bilgan do'stim. San'atning gultoji ma'murjonlar bor, Botir Zokir yoxud Komiljonlar bor, ulug' izlaridan qahramon tayyor, san'ati qalblarni lol qilgan do'stim, ijodda kibrni or bilgan do'stim. O'tdi ko'p ustozlar daholariga xos, ularning ijodi tuganmas meros, Jahongir she'r bilan aylagay e'zoz, san'ati qalblarni lol qilgan do'stim, ijodda kibrni or bilgan do'stim. Katta rahmat. Bu Jahongir do'stim, men o'ylaymanki, eng baxtli yoshlardan biri, chunki u ustoz shoir, O'zbekiston xalq shoirisi, xalqimizga sevimli shoiri, rahmatli ustoz Abdulla Oripov shogirdlari bo'ladi. Eng yosh shogirdlaridan aqiyida bo'lsa. Barakalla. Qahramon, shunaqa do'stingiz bor ekan, ko'z tegmasin, mana shunaqa do'stlar ko'payaversin. Chunki hammaga ham, har kim ham she'r yozavermaydi. Ha, to'g'ri. Do'stingiz yoningizda bir umr yurishi mumkin, lekin sizga bag'ishlab she'r yozmasligi mumkin. To'g'ri. Jahongir, rahmat sizga. Ijodiy barkamollik tilab qolamiz. Do'stligingizga ko'z tegmasin. Marhamat. Rustamjon, ancha yildan beri taniyman. Bir narsasiga haqiqatan ham hali nima deydi, qoyil qolish kerak. Juda ham kamtar inson bular. Undan keyin bir biror narsani so'rab borsangiz, hech qachon yo'q deyishmaydi. Masalan, odamlar bor, bitta ikkita farzandni hali nima deydi, tarbiyalab bir qoyilatib qo'yayotgani yo'q-da. Birinchidan shuncha farzandlarni chiroyli tarbiyalagansiz. Bu o'sha Eli yurtti, Ali sizge bo'lgan mehri, sizi qilgan duolarini orqasidan deb o'ylayman. Bular oilalariga juda havasim kelyapti. Haqiqiy o'zbek ayolda mujassam bo'lgan nazokat, nafosat, zibolik, aql idrok, fayz hammasini men shularda ko'rib turaman-da hozir. Shunda ayolning farzandlari albatta xuddi shunaqangi bo'ladi. Erlari ham o'ziga yarasha, bularga nisbatan, oilaga nisbatan yo'l boshchi, rahbar bo'la olganlar. Men bu oilaga o'zlari yetgan, mana bu yerda o'tirganlar ta'rif bergan barcha insoniy fazilatlar hech qachon tark etmasin. Hamisha sizlarni Alloh o'zi panohida asrasin. San'atingizga hamisha san'atingiz bundan ham rivojlanib, gullab yashnasin. Iloh, rahmat. Havas guruhiga havas qilamiz. Havas guruhi jiyanlarim haqida gapiradigan bo'lsam, Namanganga bizikiga mehmonga borishgandi. Ertalab turishlariga oddiy maslava qilib qo'ysak, o'sha ovqat ichib bo'lib, bu farzandlari rahmatkinday qo'llaringiz zat ko'rmasin, shirin bo'pti deb maqtab qo'yishadi. Biz shundan ham oiladagi ota-onani bergan bolalarga tarbiyalardan deb bilamiz. Havas guruhiga omad tilaymiz bundan keyingi ishlarda. Ko'z tegmasin ilohim. Bizning inimiz haqida video ko'rsatuv bo'libdi, juda chiroyli ko'rsatuv bo'libdi. Hozir ichimga sig'may o'tiribman. Inimlarni shunaqa chiroyli oila qurib, bolalarni tarbiya qilganda, qilishganda bizning ota-onamizni, otajonimmi, onajonimmi o'rinlari bitta juda katta. Umrlar uzoq bo'lsin, sog'-salomat yursin. Inimlar ham, kelinimiz Matlubaxonam, ilohim qo'sha qorisin. Bolalarning baxtiga umrbod mana shunday mehr oqibatimiz ziyoda turaversin.
Osmonimiz musaffo, mustaqil yurtimiz tinch bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Mana aziz tomoshabinlar, bugun biz Havas guruhi bilan ko'ngil kengliklari sari sayr qildik. Albatta, ular bilan har qancha gaplashsak ham gapimiz tugamaydi. Chunki bularni oldiga qo'ygan rejalari ko'p, qiladigan ishlari ko'p. Biz faqatgina bularga omad tilaymiz. Oilalarga ko'z tegmasin. Mana shu chiroyli farzandlaringizga ko'z tegmasin. Hozirgi kunda mana Hindistonni zabt etgan etib kelayotgan bo'lsanglar, niyat qilamizki, butun dunyo tan oladigan juda bir chiroyli, bundan ham katta guruh bo'lishingizni niyat qilib qolamiz. Qadrli tomoshabinlar, yana ko'ngil kengliklarida didorlashguncha salomat bo'linglar. Barakallah. Hammalarga katta rahmat.